Ijevskda 2 sutkadan beri shu yerda ovqatlanyapman. Ovqatlanishiga 1100 rubl, 1050 rubl sarflayapman. Bundan oldingi videoda bir mahal ovqatlanganimda 750 rubl ketuvdi. Juda qimmat joy ekan. U mehmonxona ham bilmayman nima. Bu yerda mana hamma ishchilar ovqatlanadigan joyga kirib ovqatlanyapman. 1100 rubl ketyapti. Semichka, shokolad, Fanta, Pepsi, sigaret chekadiganlar sigaret, bu narsani hisoblaganim yo'q. Bu alohida mana shu ovqatni o'ziga ketyapti. 1100 rubl ketyapti. O'rtacha bu. Har doim ham bunday arzon joy bo'lavermaydi. O'rtachasini aytayapman. Endi shofyor bilan mashina egalarini o'rtasiga bir sovuqchilik tushirish niyatimiz yo'q. Maqsadimiz bitta, faqat ular bilsin vaziyatni, shunga qarab ovqatga pul ajratsin. Misol mani mashinamning egasi, misol uchun deyapman. Mani mashinamning egasi xohlagancha yeyvering degani bu 5 qo'l og'ziga tiqib, nafsni hakalak ottirmaymiz. Me'yorida hammasini insof doirasida ishlatamiz. Ertaga siz ovqatga kamroq pul berganingizdan keyin salaringizni ko'z olaytiradi. Yo'lda ko'ngilsiz voqealarni sun'iy ravishda sazavat qiladi, uyushtiradi. Siz uni ko'rmaysiz. Uni mohirlik bilan amalga oshiradi shofyor. Ikki ishimizga yolg'on aralashadi. Kasbimizda aldov, bir-birimizni aldab ko'zimizga cho'p tiqish bo'lgandan keyin halollikka gap qayerda endi? U ham ortiqcha pul sarflamaydi deydi. To'g'ri tushuning o'sha narsani. Shuning uchun fikrlaringizni kommentlarga yozinglar. Haqiqatan mashina ishlatuvchilar buni ko'ringlar, bilinglar, fikr yuritinglar, shunga qarab qarorni qabul qilinglar.